azu billahi mina shatonroi bismillahir rohmanir rohim islomiy fikrni shakllantirish 9. dars shu o'rinda demokratiya oldiga qo'ygan oliy maqsadini amalga oshiradigan bo'lsa demokratlar davo qilayotganidek insoniyat barcha muammolardan qutulib farovonlikka yetishadimi degan savolga javob topishga harakat qilamiz hamda bu xulosalarimizni adolat bilan o'lchab ko'rishga harakat qilamiz olloh muvaffaq qilguncha demokratiyaga islom nazari bilan qarashimizda chiqaradigan xulosamiz aniq demokratiya bo'ladimi yoki boshqa barcha tuzumlar kufriy tuzumlar hisoblanadi chunki insonlar barcha masalalarda o'zlariga o'zlari hukm qilishi o'zlari uchun halol nimayu haromni belgilash o'z nafsini olloh taolo bilan tenglashtirish bilan barobar bo'lgan ish bu shirk hukm ollohniki insoniyat esa ollohni hukmida yer yuzida amalga oshiruvchi hisoblanadi odamlar hayoti davomida duch kelishi mumkin bo'lgan ba'zi shariatni hukmi bo'lmagan dunyoviy ishlar bo'ladi mana shularda shariat belgilab bergan doirada undan tashqariga chiqmagan holda ijtiqod qilishga haqqi bo'ladi odamlarni bugungi kunda ba'zilarini asl demokratiya islomdan mo'min demokratiya bo'lishi mumkin degan hamda shunga o'xshagan ba'zi bir gaplarni noto'g'riligini isbotlash uchun demokratik tuzumga demokratlarni nazari bilan qaraymiz va haqiqatdan ham demokratiyani oliy g'oyasi va uni me'yori o'zlari da'vo qilgandekmi yoki demokratiyani oliy g'oyasi bilan uni me'yori amalda tadbiq qiladigan bo'lsak bir biriga teskari kelib qoladimi buni misollar tariqasida ko'rib chiqamiz inshaalloh demak demokratiya mafkurasi xalq hokimiyati bo'ladigan bo'lsa uni me'yori ya'ni o'lchab beradigan narsasi xalqni aksar qismi ixtiyor qilgan narsani davlat ichida amalga oshirish hisoblanadi Saylide, bu narsa bevosita ovoz berish bilan bo'ladi yoki bo'lmasa o'zlariga vakillar saylaydi va ana o'sha vakillar ular uchun bu qarorni olib beradi mana shu o'rinda yuzaga keladigan birinchi savol xalqni o'ziga o'zi hukm qilishi ideal g'oya bo'la oladimi bir fikr qilib ko'radigan bo'lsak xalq boshqaruvi odamlarni o'ziga o'zi qonunlarni o'ylab topishi o'ziga o'zi nima to'g'riyu nima noto'g'riligini ixtiyor qilishi xalqni rivojlanishiga farovonligiga yetishtirishi mumkinmi mü? hadaf maqsad g'oya ideal bo'lishi uchun oliy bo'lishi uchun qanday bo'lishi kerak g'oya mafkura maqsad ideal bo'lishi uchun insonlarga foydani keltirib ular uchun manfaatlarni ro'yobga chiqarish kerak va ulardagi zararni daf qilash kerak bo'ladi odamlarga keladigan foyda va zararni ikkita manbasi bo'ladi birinchisi sog'lom niyat bo'ladigan bo'lsa ikkinchisi esa hikmat bilan foydalaniladigan ilm agarda inson o'zi uchun yoki jamiyat uchun biror e, ilim, bir foyda bo'ladigan narsani jalb qilmoqchi bo'lsa eng avvalo unda sog'lom niyat bo'lishi kerak va mana shu sog'lom niyat bilan birga ilm va ilmdan foydalana olishlik salohiyati bo'lishi kerak shundagina inson foydani jalb qilib zararni daf qilishi mumkin agarda bir inson yaxshilikni jalb qilmoqchi bo'lsa lekin uni niyati buzuq bo'ladigan bo'lsa yoki jalb qilmoqchi bo'lgan narsa haqida johil bo'ladigan bo'lsa ya'ni ilmi bo'lmasayu yoki undagi foyda va zararni o'lchaydigan farosati hikmati bo'lmasa bu ham insonlar uchun foyda bo'lmaydi aksincha uni orqasidan juda judayam katta fasodlar kelib chiqadi endi biz bu narsalarni misollar tariqasida ko'rib chiqamiz birinchi ko'rib chiqadigan misolimizni niyat sog'lom bo'ladi lekin foyda keltirishi zararni daf qilishi kerak bo'lgan masalada johil bo'ladi bu masalada ilmi bo'lmaydi aytaylik siz yengilgina shamollab qoldingiz o'zizda bo'lgan yengil shamollashni davolamoqchisiz va buning uchun siz to'g'ri qaror qabul qilishingiz kerak bo'ladi siz nima qildingiz siz quruvchi yoki bo'lmasa dehqon bo'lgan do'stingizni oldiga bordingiz va ulardan kasalni qanday qilib davolash mumkinligi haqida maslahat so'radingiz ular odamlardagi isitma bilan shamollash farqiga bormaydigan odamlar hisoblanadi ya'ni bular insondagi kasalliklarni davolashga umuman aloqasi bo'lmagan boshqa soha vakillari hisoblanadi lekin ularni niyati yaxshi sizni do'stlaringiz o'zlariga nimani ravo ko'rsa qanday yaxshilikni ravo ko'radigan bo'lsa sizga ham shuni ravo ko'radi ular chin qalbidan sizni sog'ayib ketishingizni xohlaydida lekin sizga qarab turadida birodar manimcha siz korona bo'lib qolgan bo'lsangiz kerak deydi tezda muolaja qilmasangiz bir haftalarda o'lib qolishingiz mumkin deb aytadi natijada siz koronavirusdan emas yurak siqilishidan o'lib qolishingiz mumkin bo'ladi nimaga chunki ularni niyati qanchalik yaxshi bo'lmasin kasallik borasidagi zararni daf qilib yaxshilikni jalb qilishda ularni ilmi yo'q ular bu narsadan johil tibbiyot haqida ular muammolaridan eshitganidan boshqa biror bir ilmi bo'lmaydi bu esa zararni daf qilashdagi xato yo'ldir bu mavzuda sizga foydani jalb qilib zararni ketkazishingiz uchun tibbiyot sohasida mutaxassis bo'lgan kishini oldiga borishingiz kerak u odam tibbiyotni aynan sizga kerak bo'lgan bo'limidagi ilmga ega bo'lishi kerak va olingan bilimlarni hikmat va farosat bilan qo'llashni yani bilishi kerak endi mana shu narsalar bilan birga unda sog'lom niyat ham bo'lishi kerak haqiqatdan ham sizni sog'ayib ketishingizni xohlash kerak mana shu misolni ko'rib chiqamiz endi siz yengilgina shamollab qoldingiz siz o'z sohasini ustasi bo'lgan mutaxassisi bo'lgan tabibni oldiga bordiz ilmi zo'r olgan ilmlarini mohirona qo'llashni biladi bunga hikmati yetadi ammo bu odam pulni yaxshi ko'radi mol davlatga bo'lgan muhabbati oldiga murojaat qilib kelgan kasallardan ta'ma qilishga undaydi siz uni oldiga yengilgina shamollash bilan bordingiz uni niyati sog'lom bo'lganda sizga birgina dori yozib berardi qilinishi kerak bo'lgan muolajalarni tayinlagan bo'lardi shu bilan siz uni oldiga boshqa bormagan bo'lardingiz ollohni izni bilan shifo topardingiz hattoki bu odam sizga dori ham yozmasdan limon bilan asal aralashtirilgan choy ichishni tavsiya qilganda ham allohni izni bilan sog'ayib ketishingiz mumkin edi lekin uni ilmi bo'lgani bilan niyati buzuq sog'lom niyati yo'q tamagirligi hamda falon falon dorixonalar bilan bo'lgan maxfiy kelishuvlar uchun sizdan iloji boricha ko'proq foyda kelishini xohlaydi buning uchun sizga ko'proq dori yozib berish kerak siz bu tabibni oldiga iloji boricha ko'proq qatnashishingiz kerak bo'ladi shuning uchun ham u sizga yengil shamollab qolibsiz demasdan sizdagi alomatlarga qaraganda sizga koronavirus yuqibdi deb aytadi bu o'rinda tabibni ilmi va hikmati bor lekin niyati buzuq shuning uchun ham siz sog'ayib ketish o'rniga uni qo'ygan tashxislaridan vahimaga tushishingiz mumkin hamda keraksiz inson sog'ligiga jiddiy zarar yetkazadigan dorilarni iste'mol qilganingiz sababidan sog'ligingizga jiddiy zarar yetib to'shakda yotib qolishingiz mumkin foydani jalb qilib zararni ketkazish uchun yuqorida aytganimizdek ikkita narsa sog'lom niyat bo'lishi kerak va ilm bo'lib bu ilmni hikmat bilan qo'llay olishlik salohiyati bo'lishi kerak agarda zarar ketkazilayotgan yoki foyda jalb qilinayotgan vaqtda ularni ikkalasidan bittasi bo'lmaydigan bo'lsa ham foyda emas fasad kelib chiqadi buni misolda hozir yorqin ko'rib chiqdik demak g'oya maqsad mafkura ideal ya'ni oliy bo'lishi uchun insonlarga foyda keltirib ular uchun manfaatlarni ro'yobga chiqarish kerak ulardagi zararni daf qilish kerak bo'ladi demokratiyani oliy g'oyasi xalq hokimiyati va shunga ko'ra qarorlar ko'pchilikni fikriga ko'ra qabul qilinadi va kamchilik ko'pchilikni fikriga har qanday razillik bo'lmasin tumanlik bo'lmasin rozi bo'lib ko'nib yashashi kerak bo'ladi kimki bosh ko'taradigan bo'lsa ular demokratik institutlarga demokratiyani asosiga qarshi bosh ko'targan insonlar sifatida qaraladi inson yaxshilikka jalb qilib yomonlikka ketkazishi uchun avvalo solih niyati va shu bilan birga ilm va hikmatga ega bo'lishi kerakligini hozirgina misolda ko'rib chiqdik endi biz o'zimiz yashab turgan jamiyatga bir nazar solib ko'raylik insof bilan xalqni qanchasi insofliu solih niyatli kishilaru ularni ichidagi qanchasi ilmli va mana shu ilmini hikmat bilan qo'llashni bilishiga bir javob topib ko'raylik buni siz o'zingiz tanigan kishilardan boshlashingiz mumkin agarda ulardan insonlar uchun yaxshi va shu bilan birga zararni ketkazish kerak bo'lgan qarorni qabul qilish talab qilinadigan bo'lsa ularni nechi foizi bu qarorni qabul qila oladi necha foizi chiqargan qaror <laughs> insonlarga yaxshilik keltirib ulardagi bo'lgan zararni ketkazadi xalqlarni orasidagi ko'rsatkich <laughs> bundan ancha kam bo'lsada biz yuzdan besh foiz odamlar <laughs> solih niyatli ilm va hikmat egalari deb olaylik qolgan to'qson besh foizi johil yoki niyati buzuq kishilar bo'ladi <laughs> johil deganimizda biz butun insonlar uchun foyda bo'ladigan qarorni qabul qilishga ilmi yoki hikmati yetmaydigan odamdan etyapmi buzuq niyatli kishilar bo'lsa yetarli darajadagi ilmga ega bo'lsa ham birinchi o'ringa xalq manfaatlaridan ko'ra o'zini manfaatlarini shahvatini hoyu havasini ustun qo'yadi vaziyatni yaxshiroq tasavvur qilishimiz uchun yuzta odamni yetmish besh foizi johil bo'ladi yigirma foizi biror bir sohani bilimdoni olimi bo'ladi lekin shu bilan birga niyati buzuq bo'ladi mana shu yuzta odamni ichida besh foizigina solih niyatli olim kishilar bo'lishi mumkin chunki niyati to'g'ri bo'lgan olim kishilar insonlarni ichidi judayam kam qismini tashkil qiladi bu ko'rsatkich gohida yuz foizdan bir foizni tashkil qilishi mumkin buni dalili nabiy sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan quyidagi hadisda keltirilgan abdulloh ibn umar roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda man rasululloh sollallohu alayhi vasallamni albatta odamlar xuddi ichida ulovlikka arzuguligi topilmaydigan yuzta tuyaga o'xshaydi deganlarni eshitganman degan odamlar din ahkomlarida bir xil ularni sharaflisi boshqasidan ustun emas ammo tuyalarni minishga va yuk ortishga yaroqlisi kam bo'lgani kabi insonlarni ichida ham alloh taolo mukallaf bandalariga yuklagan yukni xotirjam ko'tarib undagi mashaqqatlarni sabr qilib to'g'ri yuradiganlari kamligi haqida aytilyapti endi bu taqsimotni biza qilmayapmiz gapirsa havodan va nafsidan gapirmaydigan sodiqul amin bo'lgan muhammad sallallohu alayhi vasallam qilganlar biza bu hadisdan agarda yuz kishi bo'ladigan bo'lsa ularni ichidagi faqatgina bittasi yaxshi degan ma'noni tushunmaymiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam bunaqa bir misolni keltirishiga sabab arablar tuyalarni tabiati ularni xulq atvori va ulardan qandoq qilib unumli foydalanish mumkinligini yaxshi bilgani uchun ham mana shu tuyalarni misol qilib keltirganlar insonlarni ichidagi yaxshi va yomonlarini nisbiy ko'rsatkichlari jamiyatlarga qarab doim o'zgarib turadi lekin har doim har qachon olganimizda ham ommani ichida olimidan johili ko'proq bo'ladi insoflisidan insofsizrog'i ko'proq bo'ladi yani endi xalq hokimiyati bo'lsada qarorlar ommani fikriga ko'ra qabul qilinadigan bo'lsa kim bizani ustimizdan hukm qiladi jamiyatni ko'pchiligi kim ularni aksari johil va buzuqlar bo'lgani uchun ham voqeligimiz ko'rsatib turganidek hukm qiladiganlar qarorlarni qabul qiladiganlar fosiq va johillar bo'ladi demak demokratiyani oliy g'oyasi ya'ni xalq hokimiyati insonlarni manfaatiga xizmat qilib ularni farovonlikka olib bora oladimi degan savolga biza albatta yo'q deb javob beramiz endi ikkinchi savol demokratiyani me'yori uni o'lchab beradigan narsasi oliy g'oyasiga yetdimi yoki yo'qmi degan tarozisi ko'pchilikni fikri bilan qaror qabul qilinishi edi endi ko'pchilikni fikri bilan qaror qabul qilinsa demokratiyani oliy maqsadini me'yorlari to'g'ri qo'yilgan bo'ladimi nima demoqchimiz demokratiyani me'yorlari oliy maqsadiga olib bora oladimi bu savolga javob berishimiz uchun va masalani mohiyatini chuqurroq anglab yetishimiz uchun faraziy bir referendum o'tkazamiz referendumdan ko'zlangan maqsad bir jinsli nikoh hayvon bilan insonlarni nikohlanishi hamda voyaga yetmagan bolalar o'zini boshqa jins vakili deb tasavvur qiladigan bo'lsa ularni jinsini voyaga yetmasdan o'zgartirishga qonundan ruxsat beramizmi yoki yo'qmi degan masalalarni ko'rib chiqamiz bu masalalarni biza umumxalq ovoziga qo'yamiz demokratik qonunlarga ko'ra faqatgina voyaga yetgan kishilar ovoz berish huquqiga ega bo'ladi hisobni chiqarishimiz oson bo'lishi uchun biza ovoz berish huquqiga ega bo'lganlarni sonini ming kishi deb olamiz ko'p hollarda saylovda qatnashish huquqiga ega bo'lganlarni ellik foizdan ko'prog'i saylovda qatnashgani aytiladi biz saylovda oltmish foiz odam qatnashdi deylik mayli aslida bu ko'rsatkich juda judayam yuqori bo'lgan ko'rsatkich hech bir davlatda oltmish foiz odam saylovlarda qatnashmaydi ovoz berishlarda qatnashmaydi haqiqatda esa bu ko'rsatkich qirq foizdan salgina ko'proq bo'ladi hatto ellik foizga ham yetmaydi qatnashganlarni oltmish foizi insonlar xohlaganini qilsa bo'ladi bu har bir insonni haq huquqlari va erkinliklari deb ha deb taklifni ma'qullaydi qatnashganlarni oltmish foizi uch yuz oltmish kishi bo'ladi qatnashganlarni qirq foizi esa yo'q deydi bu jirkanch taklif insonlar uchun to'g'ri kelmasligini aytadida va qo'yilgan masalalarni rad qiladi endi saylovda qatnashish huquqiga ega bo'lgan odamrni olti yuztasi qatnashdi ularni uch yuz oltmishtasi ha dedi va taklifni ma'qulladi uch yuz qirqtasi esa rad qildi endi endi ovoz berishda qatnashganlarni ko'pchiligi taklifni ma'qullagani uchun bir jinsli yoki inson va hayvon o'rtasidagi nikohga hamda voyaga yetmaganlar o'zini boshqa jins vakili deb o'ylab qoladigan bo'lsa qonun doirasida ularga jinsini o'zgartirishga ruxsat beradigan qonun qabul qilinadi qani bu yerda minbalarda turib olib demokratiya islomdanligini davo qilayotganlarni davosini to'g'riligi bu me'yor hatto demokratiyani oliy maqsadini ham amalga oshirib berolmadiku nimaga deymizmi chunki ovoz berish huquqiga ega bo'lgan mingta odamni uch yuz oltmishtasigina taklifni ma'qulladi ularni ikki yuz qirqtasi rad qildi bunga qo'shimcha tarzda to'rt yuzta odam ovoz berishdi yoki saylovda qatnashmadi uch yuz oltmish nafar johil buzuq bo'lganlar ma'qullagan narsaga qolgan saylov huquqiga ega bo'lganlar faqat ega bo'lmaganlari qancha mayli saylov huquqiga ega bo'lgan olti yuz qirq kishi rozi bo'lib bo'ysunishga majbur bo'ladi kim ularga qarshilik qilsa bu xalqni irodasi demokratik qadriyatlar deb og'ziga uriladi qarshi bo'lganlar bu bugun tajribada ko'rib turganimizdek ya'ni bugun kanadada mana shunaqa voqea bo'ldiki yaqin kunlarda o'n ikki yoshli bolasini qiz bo'lishi xohishiga qarshi chiqqan otasini otalik huquqidan mahrum qilinib bir necha yilga qamab qo'ydi sababi voyaga yetmagan odamlar o'zini jinsini o'zgartirish huquqi qonunan belgilab qo'yildi kim bunga e'tiroz bildiradigan bo'lsa demokratik davlatni qonunlariga qarshi chiqqan hisoblanadi bu o'rinda biza to'g'ridan to'g'ri demokratik usulidan demokratiyani oliy g'oyasini amalga oshirishga misol keltirdik hozirgina guvohi bo'lganimizdek demokratiyani ushlab turadigan ikki asosi bir biriga zid kelib qoldi ya'ni ideal g'oya insonlarni farovonlikka olib borish kerak edi demokratiyani mafkurasi va oliy g'oyasi xalq hokimiyati edi xalq qonunchilik manbasi sifatida faoliyat olib bordi va o'zini buzuqlik darajasidan kelib chiqib jirkanch bo'lgan qarorlarni qabul qildi yuqoridagi qarorlarni qabul qilishga umum bo'lgan odamlarni kamchiligi ovoz bergan bo'lsada ko'pchilik çölük, ozchilikni tashkil qiladigan buzuq kishilarni chiqargan qaroriga bo'ysunishga majbur bo'ldi buni sababi demokratiyani oliy g'oyasini amalga oshiradigan ijroatlar ya'ni institutlarni noqisligi bilan birga demokratik me'yorlarni ishga yaroqsizligidir bugungi kunda aksar davlatlar parlament demokratiyasiga ko'ra faoliyat olib boradi bunda xalq o'z vakillarini ularni ustidan qonun chiqarib berishi ular uchun halol va haromni belgilab berishi uchun saylaydi bu o'rinda odamlar deputatlarni ollohga tenglashtirgan bo'ladi ularni ichidan ayrimlari ilmli va insonlar uchun yaxshilikni niyat qilgan bo'lishi mumkin ammo voqelikda ko'rib turganimizdek ularni aksari mansab obro' va shahvoniy maqsadlarni ko'zlab deputat bo'ladi odatda ular ma'lum doiralarga mansub kishilarni manfaatlarini himoya qiladi va ularga xizmat qiladi bu holatda demokratiyani oliy maqsadi xalq hokimiyati qayerda qoladi xalq besh yil yoki yetti sakkiz yilda bir, şey, bir marta davlatni boshlig'ini yoki parlament a'zolarini saylab qo'yadi parlamentlarda ham qonunlar saylangan deputatlarni ovoz berishiga ko'ra ko'pchilikni fikrini inobatga olib qabul qilinadi yoki rad qilinadi qani bu yerda xalq hokimiyati xalqni ozgina qismi o'n yilga yaqin muddatda bir marta chiqib ovoz berib kelyaptida keyin hech qanday xalq hokimiyatni amalga oshirmasdan yana taxminan o'n yil muddatga uyga kirib ketyapti siyosatdan umuman xabari yo'q ular uchun o'zlariga tayinlab olgan xudolari ya'ni deputatlari va davlat boshliqlari qonunlarni chiqarib beryapti endi mana shu botil bo'lgan tuzumni bosqinchi kofirlar saroy mullalarini yordamida musulmonlarga eng yaxshi tuzum deb singdirib kelyapti demokratiyani g'arbda ishlagan zohiran qaraganda adolatli ko'ringan me'yor va tamoyillari musulmon o'lkalarida umuman ishlamaydi davlatni nomi demokratiya bo'lsa ham voqelikda de bu davlatlarni hammasi diktatorligini ko'rib turibmiz bu davlatlardagi parlamentlar partiyalar deputatlar qulog'idan burab turib aytganini qildiradigan maymunlarni rolini o'ynab kelyapti xolos bularni o'zida hech qanday ixtiyor yo'q bu kabi qo'shtirnoq ichidagi demokratik davlatlarda qarorlar bosqinchi kuchlar tayinlagan malay hokimlarga to'g'ridan to'g'ri buyruq berilishi bilan qabul qilinadi bunga deputatlarni ham saylangan hokimlarni senatorlarni hech qanaqa aloqasi bo'lmaydi shuning uchun ham ular tomonidan qabul qilinayotgan qaror bo'lsin yoki qonunlar yok bo'lsin faqat va faqat xalq va davlatni zarariga ishlab kelyapti demokratiyani hozir aytganimizdek to'g'ridan to'g'ri o'z haq huquqlarini amalga oshirish demokratiya dastlab o'ylab topilgan vaqtlarda ya'ni qadimiy yunonistonda qo'llanilib kelingan endi u davrlarda odamlar kam bo'lgan ovoz berish huquqi bo'lgan shaharliklar undan ham kamroq bo'lgan shuning uchun ham davlat biror bir qaror olmoqchi bo'ladigan bo'lsa shahar aholisini to'plagan ular ha yoki yo'q deb javob bergan ularni ko'pchiligini ovoziga ko'ra qaror qabul qilingan lekin bu narsa fransiya revolyutsiyasidan keyin qarorlarni olishda qo'llash iloji bo'lmay qoldi mintaqalar katta bo'ldi xalq ko'p edi shunda ular xalq hokimiyatini parlamentlar orqali amalga oshirish mexanizmlarini ishlab chiqdi va hayotga tadbiq qilishni boshladi bugungi kunda hatto g'arbparast demokratparas bo'lgan soha bilimdonlari ham demokratiyani bugungi ko'rinishi ko'pchilikni ozchilikni ustidan emas balki parlamentda bo'lgan bir necha yuz kishi hamda davlat boshlig'i ko'pchilikni ustidan hukm qilib kelayotganini aytib kelyatti tuzum o'zini oliy g'oyasiga zid ravishda ishlayotganini ular aytib dalillar bilan tushuntirib beryapti lekin bizdagi saroy mullalar demokratiyani eng zo'r tuzum insonlar yashashi mumkin bo'lgan o'ylab topgan eng yaxshi boshqaruv deb musulmonlarni boshlarini aylantirib kelyapti demokratiyani asoslari tamoyillari me'yorlarini o'rganib chiqqan kishi demokratiyani g'oyasi idealemasligini topadi farazan uni mafkurasini ideal g'oya deb oladigan bo'lsak ham unda uni me'yorlari uni ideal g'oyasiga emas balki uni aksini amalga oshirib beradigan mexanizmlirgi ochiq oydin namoyon bo'lib qoladi yuqorida buni misolini batafsil ko'rib chiqdik bu aytib o'tganlarimizni hammasi g'arbni demokratiyasi edi orasida ba'zi ba'zida bizni yurtlarda bo'lgan qo'shi demokratiyani ham qo'shib ketdik lekin musulmon o'lkalaridagi tuzumlar demokratiya deb atalishini hammasi bu ko'zbo'ymachilik bizani yurtlardagi parlamentlar ham partiyalar ham vazirlar ham davlat boshlig'i ham davlat boshlig'iga muxolif rolini o'ynab berish kerak bo'lganlar ham saylov komissiyasini raisi ham oliy sud raislari uni a'zolari muftiy ya'ni bir so'z bilan aytadigan bo'lsak mamlakatda kechayotgan jarayonlarga ta'sir ko'rsatishi mumkin bo'lgan shaxslarni hammasi o'zini bir irodasiga o'zini bir so'ziga ega bo'lmagan tepadan bosqinchilar boshqarib turadigan qo'g'irchoqlar hisoblanadi ularni hammasini parda ortidagi o'zgarmas hukumat tayinlaydi natijada parda ortidagi o'zgarmas hukumat kimni qaysi o'ringa tayinlashi kerak bo'ladigan bo'lsa davlatni ichki qonunlariga ko'ra o'zi tayinlab qo'ygan shaxslar yuridik jarayonlarni amalga oshiradida go'yoki qonuniy asoslarga ko'ra bir mansabdor shaxsni u yoki bu lavozimga tayinlab qo'yadi masalan o'zbekistonni amaldagi qonunlariga ko'ra prezidentlikka nomzod siyosiy partiyalar tomonidan ko'rsatiladi bu qonunlardan kelib chiqib prezidentlikka faqatgina parda orqasidagi o'zgarmas hokimiyat xohlagan kishilar nomzodini qo'yish mumkin bo'ladi o'zlari tuzib qo'ygan saylab qo'ygan partiyalar bular ko'rsatgan nomzodlarni ko'rsatib qo'yaveradi mabodo qandaydir bir sabablar tufayli ular xohlamagan nomzodlar saylovda qatnashib qolsa ham baribir ular xohlagan odam saylovda yutib chiqadi chunki saylov komissiyasini raisi ham ular tomonidan tayyorlangan parda ortidagi o'zgarmas hukumatni manfaatlariga xizmat qiladigan odam hisobadi endi bu mavzuda xulosa qiladigan bo'lsak demokratik tuzum kufr va uni oliy g'oyasi uni me'yorlariga oldiga qo'ygan maqsadlariga qarama qarshi keladi lekin bizani yurtlarda mana shu aybu nuqsonlarga to'la bo'lgan demokratiya ham yo'q bizani yurtlarda faqatgina diktatorlik ekraningizdagi aqliy xaritada demokratiya va islomiy tuzumni mafkurasi solishtirilgan ikkalasini o'rtasidagi farq ko'rsatib berilgan biz aytdik har qanday tuzum ikkita narsadan tashkil topgan bo'ladi mafkura hamda ijroatlar bundagi asosiy narsa mafkura bo'ladi ijroatlar esa mafkurani hayotga tadbiq qilishga xizmat qiladi edik va har qanday mafkurani ikkita asosi bo'ladi birinchisi oliy g'oya bo'lsa ikkinchisi me'yor islomni oliy g'oyasi haqni qoim qilish haq qanday qoyim qilinadi desa ulamolar mutaxassislar va shuro orqali ollohni shariatini yer yuzida qoyim qilish bilan ollohni shariati bilan hukm qilish bilan bo'ladi endi demokratiyani oliy g'oyasi xalq hokimiyati bo'ladi bu narsa ovoz berish yoki vakillarni saylab qo'yish bilan bo'ladi buni misolini ko'rib chiqdik jamiyatda insonlarni insoflisidan insofsizi aqllisidan johili ko'proq bo'lgani uchun natijani o'zingiz ko'rdingiz endi bu oliy g'oya hayotga tadbiq qilindimi yoki yo'qmi o'lchab turadigan me'yor tarozi bo'ladi islom dini mafkurasini me'yori ollohni shariati bilan hukm qilinishi bo'ladi bu degani nima degani islom dinini oliy g'oyasi ya'ni haqni qoim qilish qanchalik darajada amalga oshirilganini biz jamiyat ichida ollohni shariati bilan qanchalik hukm qilinayotgani bilan belgilab olamiz agarda jamiyatda allohni shariati bilan yuz foiz hukm qilinayotgan bo'lsa demak islomni oliy g'oyasi yuz foiz amalga oshirilayotgan ekan agar ba'zi masalalarda noqislik bo'lsa o'sha noqislik darajasida de ollohni shariati qoyim qilinmayotgan bo'ladi endi demokratiyani oliy g'oyasi amalga oshirildimi yoki yo'qmi degan tarozini o'rtaga qo'yadigan bo'lsak buni me'yori ko'pchilikni xohishini tadbiq qilinishi edi bu narsani biza misollarda ko'rganimizdek doim bir biriga qarshi kelib turadi alloh va taolo eshitgan o'qigan bilganlarimizga amal qilishlikni nasib qilsin bizlarni o'zi rozi bo'ladigan yo'llarga yo'llab qo'ysin doim bizga haq haqni haqqi ko'rsatib botilni botil qilsin va doim haqda bo'lganlar bilan birga qilsin. va va bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka atubu ilayk.